Kebar. Hurmatli aka ukalarim, o'tirgan joyimga qaranglar. Вообще природа. Yakkasaroy yangi мост oldida Vegas новостройка 47.2, ikki xonali новостройка ga kelganman. Кухня dan chiqish bemalol беседка ga, спальни da ham беседка ga yo'l bor. Bemalol romantikaga. Ovqat pishirganda hid chiqmasligi uchun кухня dan bu yoqqa, спальни dan ham bu yoqqa. Bu zal qismimiz juda ham katta. Bitta layk, bitta подписка esinglardan chiqmasin. Xizmatimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Endi спальни bilan bitta hojatxonani ko'rib qo'yamiz. Kirganimizda alohida hojatxonamiz. Yo, спальни qismimiz. Спальни qismimizda ham hamma narsaga ega. Aytib o'tganimdek, беседка ga chiqishga alohida eshiklarimiz bor. Narxiga kelganimizda 86 500 degan edilar, juda ham arzonga tushirib qo'ydik. 85 ming. Pastki nomerlarga aloqaga chiqing. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, uyli bo'linglar.